Assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatuvchilari. Bugun sizlarga reklama qiladigan Pinoblokdan. Uy qiladimi, yo'qmi Pinoblokdan, qanaqa chiqadi, bilmaymiz uni. Lekin Pinoblokdan qilingan uy sotilgan. Musofir yurgan akamiz o'z telefon qildi. Chiqarib qo'ying internetga deb. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga mazal tushuntirib o'taman. Qashqadaryo, Qamashi. Gagarin qishlog'idamiz. Gagarin ko'chasi endi. Qishloq bo'lsa Gagarin qishloq ketib qolmaydi, qamay tomonga. Ko'chani o'zida bemalol kelishingiz mumkin. Mana shu holatda turibdi. O'zimizni Gagarin ko'chada mana 10 seximiz bor mana bu yerda. Mana bu qog'oz o'timiz bor, paxta. Kelasiz endi. Sizga ko'rsatadiganim o'zimiz Gagarin ko'chamizda. Qishloqda emas, kechagi qishloq chiqarganim mana. Mana shu holatda turibdi, Pino buloq. Sutiga 4.5 5 ham dedi. 5 sut bo'layapti, 210 million taqlar o'tyapti, salomlar. Bola bola yemoq qo'y, salomlar. Bu yerda ko'rib turibsiz. Nima deymiz? Tomoshabinlar. Salomlar. Va bola bo'yamiz, musofir yurganlarga bitta duo bering endi. Sizni ko'p nazar. Alloh xushlansin, musofir Hurmatli tomoshabinlar, mulla bobo taniganlar bo'lsa, kommentariyda o'z fikrlaringizni qoldiring. Mulla bobo shunday bo'ladi. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, kiramiz. Hovuzlari bor, uy ichi toza. Xo'p, uy bo'lmagan, lekin shunday joy turibdi g'ishi bilan. Mashg'ulot turibdi. Zarfladigan 1 ming gaz bor. 4.5 soat sutik, 5 ham deylik ha endi. 5 bananlar bilan 5. 5 sutik ham deylik, 210 million. Pulga arzidimi yo'qmi tomoshabinlar? Agar YouTube'dan ko'rdim desangiz, Sura Studio kanalingizda arzonroq ham beradi. Ekranda agar nomerlarga telefon qilasiz, 3 ta raqam qo'yib qo'yaman. Uchalasidan birontasiga. YouTube'da ko'rdim, uy bor ekan Pina bo'lakda qiz. Mana. Shipirlar yopilgan, hurmatli tomoshabinlar. Bu chala bo'libdi, yo sinibdi degan. Tayyor, yaxshi holatda turibdi, faqat shuga turgan uy ichkilari remont ishlarini qo'yib olsangiz bo'ldi. Kelaveramiz. Bu hovuz ham mana o'ziniki, tomoshabinlar, hovuz. Darvozalarimiz ham shunday holatda turibdi. Yog'ochlar qilingan. Kimdaki musofirda yurganlar bo'lsa akalarimiz, opalarimiz bo'ladimi, singillarimiz bo'ladimi, to'xtab uyqulaman men deydiganlar bo'lishi mumkin. Chetda ko'pda odam. Mana o'zimizni zal bu uzun. Kuzatib o'tayapman mana uzun zalimiz. Kirgandan keyin bitta xona, ikkita xona, uchta xona, to'rtta xona bor. To'rtta xonaning o'zi. Xo'p, bu yerda o'zimiz uchun addil bitta xona. Pinoblokdan o'zi uy qurib bo'ladimi yo'qmi? Endi ustalarim shu narsani qilibdi mana. Yaxshi bo'libdimi? Xo'p, mana 1 ming kasi ham. Bitta mana oshxona deymiz, tandirxona. Va mana shu hovlining o'zi. 4.5 5 sutik deymiz. 210 million narxlab o'tyapti. Ekranda raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Qashqadaryo Qamashi. Gagarin ko'chasida. Bemalol kelishingiz mumkin. Mazali tushuntirib o'tdim. Kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Xo'p, salomat bo'ling. Faqat bizlarda Qashqadaryo Qamashi yangilari o'zimizning Sura Studio YouTube kanalida. Telegram, Instagram, YouTube'da bemalol chiqishingiz mumkin. Omad tilaymiz, laklarni bosishga harakat qilamiz. Salomat bo'ling. Omad.